Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Podpisatsiyani bosib, qo'ng'iroqchani bosib, turib layklarni bosib, biz o'z videolarimizni boshladik. Sizlarga yoqadigan umiddamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun biz Qirg'iziston Respublikasi Jallobod bozoriga yetib keldik. Hisori qo'zlarini sinov o'tkazdik ekan. Ularda hozir qirg'iz puliga 13,5'dan savdo bo'lyapti ekan. So'nggi yillarda 2 million yevroga yetib borib qolar ekan. Mana edelveylar zo'rlarida mana quloqlarini qaranglar, ular jonivorlardi. Nomeradan qo'shib qo'zlarni zo'rlardan chiqargan keldik. Xudo xolasa o'zimiz suvlar qilyapmiz Qirg'izistondan. O'zbekistonga xudo xolasa dushanba kuni yetib boradi xudo xolasa bu qo'zlarimiz. Qiziqqanlar bo'lsa hammalaring kommentariyada nomerlarimizni qoldiramiz bemalol.